Erkabulan To'ktar, nimaga vahima qilyapsan? Axir men endi keldim-ku. Bu debyutim. San undan ko'ra shuncha qiyinchiliklardan keyin erishgan kamaringdan zavq ol. Esdalik uchun rasmlarga tush, videolar qil. U kamar sanda qisqa muddat bo'ladi. Shu so'zlarimni yodingda tut. Bu kamar sanda qisqa muddat bo'ladi. Men senga shunchalar raqobat ko'rsataman. Bu raqobat kitoblarga yozilib tushlaringga kirib chiqadi. Bu so'zlarimni esingda tutgin. Men O'zbekistonni bayrog'ini osmon uzra ko'tarib, o'zbeklarni qalbiga o'xshaydigan oppoq rangli kamarni o'z yurtimga, O'zbekistonga olib kelaman inshaalloh.